Taksi chaqiruvdingmi? Ha, hozir kelib qolsa kerak taksimiz. Manman o'sha taksi. Manman o'sha qotil deyotgandek o'ylayapsiz ham. O'tir. Yurchi, bilgan duolarimizni o'qib ketaveraylikchi, bir gap bo'lar a. Kechirasiz, sizga nima deb murojaat qilsam bo'ladi? Machete. Machete aka, muzika qo'ysam bo'laveradimi? Voy. Rahmat. Oh! Mayli telbadanglar! Mayli devona! Qo'shiq sevgi haqida ekanu, onani eslatib yuboryapti. Ne shunaqa o'ylayapsiz? Taksi qilaman, klientlar manziliga yetkazaman. Chekkaroqqa olib borib so'yib yuboraman deyotgandek eshitilyapti. Aka, konditsioner yoqsangiz maylimi? Yo'q. Ishlamaydimi? Usta tuzatdim deb aldabdi. Bugun borib so'yaman. Seni bo'yningda bo'ladi shu. Yo'q aka, man yurib qo'y, aka, o'chirib qo'ying, man odam yo'li qo'ymasin mana deb aka. Man bir umr o'zimni kechirolmayman aka, kerak emas konditsioneringiz ham. Yo'q, aka. Menga qara. O'rtog'ing nima gapirmayapti? Do'stim tildan qolgan. Qachon? Tug'ilganda. Oz gapirtiraman o'rtog'ingni. Gapir! La gapir! Aka, qo'yavering. Gapirmasa ham yashab turaversin.